Sport inson uchun juda ham muhim odatga aylanishi kerak aslida, doimiy odatga aylanishi kerak. Sababi har bir narsa o'ziga yarasha bir e'tiborga, o'ziga yarasha bir nima deydi? Qo'llanish yoki bir tartibga ega bo'lganidek, insonning vujudi, insonning tanasi ham mana shunday bir sportga muhtoj, shunday bir e'tiborga muhtoj. Bu bizning vujudimiz, o'zimizga xizmat qiladi, butun organizmimiz. O'sha organizmni bizda qanaqa qaysidir ma'noda haqqi bor va o'sha haqlarini o'sha sport orqali ado etsak, menimcha ko'proq xizmat qiladi degan umiddaman. Shundek sportlarni o'zingizga mashq, ya'ni odat qilib oling. Bu albatta qoningizni yaxshi aylanishiga va o'sha bilan vitaminlarni butun organizmga tarqatishda o'sha qon muhim rol o'ynaydi. Demak, boshingizdan oyog'ingizga uchgacha qon yaxshi aylansa, siz o'zingizni tetik his qilasiz. Nima desam ekan, sog'lom ovqatlaning, yarim tayyor mahsulotlar, xuddi shunga o'xshagan chala pishirilgan tayyor mahsulotlardan o'zingizni tiying. Tabiiy insonlar uchun kerakli bo'ladigan tabiiy mahsulotlar ko'proq, o'sha donli dukkakli mahsulotlarni ko'proq yeyishga odatlaning. Qaynatmalarni Thank you.
tarbiya va sport esingizdan chiqmasin va yaxshi havolarda ko'rishguncha xayr. Sport esingizdan chiqmasin sizlar.